uchun keldim. Meni nima boshlab keldi bu yerlarga? Tushimga ko'p kiryapsan, davolasa. Nimadan xavotirdasan? O'g'limiz Sodiqdan xavotirdamisan? Ko'nglim sezyapti. U albatta qaytib keladi. Sharoz xuddi seni o'zing bo'lgan onasi. Ha, xuddi seni o'zing. Bollardan xavotir olma onasi. Bo'laqo. Hozir kelib qolishadi. Iminlama. Senga necha marta aytdim, lekin yaxshi gapga tushunmading. O'rtoq boshliq. Boshliq, ketdik, ketdik, ketdik. Savollaring. Xudoga shukr, tirik ekansan. Omading bor ekan, yigitcha. O'g'lim, o'zingga kelib qoldingmi? Yigit kishining boshida hamma narsa bo'ladi, bolam. Shukr qil. Xudoga yoqqan tomoning bor ekanki, atrofingda dushmanlaring ko'p ekan. Havo turolma, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat. Oo, labbay. Sharoz qizim. Rahmat, ota. Ey, rahmat dema boshla. Labbay dedi. Bolam, suv olib kelib, hozir! Suv olib kelib, yuzdagi qonlarni yuvgin bolam. Xo'p, xo'p, hozir. Meni kimdir chaqiryapti. Rahmat sizga. Yoting, yoting, yoting. Turmang. Sizga qimirlash mumkin emas, otam aytgandilar. Men ismim Shamsiddin. Sizdan juda ham minnatdorman. Minnatdorchilikni menga emas, otamga ayting. Sizni tog'dan otam top keldilar. Otangiz tog'dan olib kelgan bo'lsalar, boshimni siz bog'lagandirsiz. Shuning uchun rahmatni teng ikkiga bo'lamiz. Bir qismini menga qarang, hisobchi emasmisiz mabodo? Yo'q. Meni soham umuman boshqa. Siz ismingizni aytmadingiz hali. Iltimos, dokani hozir yangilab olay, xo'p? Ismingizni ayting. Men juda ham qaysarman. Meni otam qaysar odam. Men esa otamning qiziman. Sizni bekorga kaltaklashmagan ekanda. Sekin. Sharoz, men labbay dedi chu. Men bor. Mollarga qara. Xo'p. O'g'lim sog'liging yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Yo, doktor chaqiraymi? Yo, yo, rahmat. Ancha yaxshiman. Doktorni keragi yo'q. Uydagilar ham xavotir olayotgandir. Xabar berishim kerak. Meni ham senga o'xshagan o'g'lim bor. Tirikchilik dardida qayerlardadir yuribdi. Nechi yildirki daragi yo'q o'g'limma.
ishqilib sog' omon bo'lsa bo'ldi. Siqilmangmidi. Xudo xohlasa o'g'lingiz qaytib keladi. Inshaalloh, aytganing kelsin. Sen yotaver bolam. Men ozgina ishim bor edi. Demak, ismi Charos. Azim boy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, tinchlikmi? Kechagi yigitning uydagilari kelishibdimi? Mashinasining ko'rinishiga qaraganda ancha baquvvat odamlarga o'xshaydi, ha? Kim bilsin, bilmadim. Azim. Qani yur, bir ko'raylik-chi. Ha, mayli, mayli, yur. Mayli, yaxshi boringlar. Og'ayna, hammasi uchun katta rahmat. Hali aka-uka bo'lib qolamiz. Ha, bo'lmay uka. Hayotda bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'ladi. Ularga ham Xudoning o'zining jazosi bor. Hali men bularni topib tavbasiga tayantiraman. Qon yig'laydi. Qo'yavering dada. Men o'zim ularni yaxshi taniyman. O'zim gaplashaman ular bilan. Xayr. Mayli, yaxshi boringlar. Xo'jayin, qayerga boramiz? Qayerga haydasin? Ha, hozir to'g'ri ishxonaga borishimiz kerak. Aha, xo'p. Mayli, Abdota. Mayli, o'g'lim, yaxshi bor. Ha, Abdu, yaxshimisan? Ha, Abdu. Kecha tog'da kattaroq bo'ri ushladingmi, yo itmi? Ko'rinishidan baquvvat mijozga o'xshaydi. Menga hamma odam birdek. Itmi, bo'rimi? Eh, Abdu. Menga qara, Abdu. Jalil o'zi yaxshi odam. Kecha qizi Gulnozani o'g'ling Sodiqqa olib bermoqchi eding. Shu ish bo'lmagandan keyin siqilib yuribdi-da. Uni ustiga qizi ham qaytib kelgan. Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Ha, meni tinch qo'yinglar. O'zi shundagan tashvishim boshimni oshatdi. Sen umma aralashma. Yes, seni qarayu. O'sha qiladigan ishi yo'qmi senlarni? Tavba. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qalaysan? Ana ularni aniqladim. Ha, kimlar ekan? Qo'shchi aka, men uni o'ldiraman. Bunisiga umuman aralashma. Qilgan qilig'iga chida olmayapman. Sen faqat yaxshilab kuzat. Xo'p, shu xolosmi? Bo'ldi shu. Agar mabodo yana sizga nojo'ya harakat qilsachi. Bular haqida xabar berasan. Xo'p, hozir kim bilan u? Hozir bir o'zi. Ertaga ham har bir qadamini kuzat. Havorang ko'ylak kiyib yurgan o'zimi? Ha, o'sha o'zi. Unda uni bir qo'rqitamiz. Bularni o'zing o'yla. Xo'p, bo'pti, tushundim. Axir bularni hammasini boshida o'sha odam turibdi. Har safar uni kuzatsang, yaxshilab e'tibor ber. E'tibor berib videoga yozib olaman. Keyin menga har bir qadami haqida hisobot berib turasan. Videolarni nima qilay? Tushundingmi? Buni uchrashganimizda o'zimni qo'limga berasan. Xo'p, mayli, tushundim sizni. Mayli, xo'p. Xo'p. Qayda? O'g'lim. O'g'lim. Bolam. Shukrat o'g'lim. Bola jonim. Bolam.
Bolam. Har bir odamning farzandi o'zi uchun qadrli, ya? U o'ldi. Yo'q. Siz meni o'ldirmoqchi bo'lganingizda shu narsalarni bir marta bo'lsa ham o'ylab ko'rdingizmi? Men seni o'ldirmoqchi bo'lmaganman hech qachon. Siz ham mard bo'lib, erkak bo'lib qilgan ishingizni tan oling. Men dangal o'yinni yaxshi ko'raman. Sizga o'xshab pistirma qo'yib orqadan hamla qilmayman. O'lsam bir marta o'laman. Shamsiddin. Meni nima qilsang qilgin. Faqat iltimos sendan. O'g'limni bu yerdan chiqarsang bo'ldi, iltimos. Meni shunchalik past ketadi deb o'yladingizmi? Bu sizga eslatma. Keyingi safar menga urush ochmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz uchun kafallik olishni unutmang. O'g'lim. Qani. Men pastkash emasman. Ana o'g'lingiz. Bolam. Shamsiddin. Xayriyat, tirik ekansan. Dada, bir siqim boylikni deb har kuni jon hovuchlab yashash jonimga tegib ketdi. Undan ko'ra o'lim afzalroq emasmi? Iltimos, kelajagim uchun o'zim qayg'uray. Qachongacha meni yosh boladek ko'rasiz, dada? Shamsiddinning o'rniga meni rahbar qilib qo'ymoqchi bo'ldingiz. Lekin men barchasiga o'zim, o'z kuchim bilan erishmoqchiman axir. Bog'langan it ovga yaramaydi, dada. Shamsiddin, to'xta. Meni kechir. O'g'lim, necha marta gapirdim senga? Meni ham qiynama, o'zingni ham qiynama. Ket, meni uyimdan chiqib ketgan. Ota, qizingizni yaxshi ko'raman. Baxtli qilaman, ota. Ishoning menga. Berolmayman qizimni, tushunsang-chi? Berolmayman senga. Berolmayman. Jona bu yerdan, ket. Men baribir qizingizga uylanaman. Assalomu alaykum. Cheros. Va alaykum assalom. Ancha yaxshimisiz? Yaxshiman. Ha, yaxshi. O'g'irlagan narsangizni olib ketishga keldim. Voy. Sizga yaxshilik qilib o'g'riga ham chiqdimmi hali? Cheros. Siz meni yuragimni o'g'irlagansiz. Hazildan tashqari nimaga kelganingizni tushunmadim. Sog'indim sizni, Cheros. Ko'rgim keldi. Yomg'ir yog'yapti. Kecham tushib qoldi. Uyga bora qoling. Otamni ko'zlariga yomon ko'rinmang. Mayli. Ko'rsalar nima bo'pti? Men baribir sizni ularning roziligi bilan olib ketaman. Eshityapsizmi? Cheros, faqat ularning roziligi bilan. Dada. Uyga bor. Ota. Men senga kechayam aytdim, o'g'lim. Senga beradigan qizim yo'q dedim. Ota, men qizingizni yaxshi ko'raman. Kech bo'ldi, o'g'lim. Uyinga bor. Ortiqcha urinma. Men baribir rozi bo'lmayman. Bor endi.
bor? Kim bor ey? Kimdir bormi? Ye, kelinglar mehmon. Kelinglar. Assalomu alaykum. Ye, ye, ye. Assalomu alaykum. Ye, tort qo'lingni. Senga qancha pul kerak? O'rinni tinch qo'yishing uchun. Tushunmadim, nimalar deyapsiz? Oh. Sen menga teng bo'lishing uchun 100 ta qovun pishig'i bor. O'shanda ham mendek bo'la olmaysan. O'shanda ham menga teng bo'la olmaysan, tushundingmi? Ha, endi tushundim seni. Men endi bildim senlarning o'ylaringni. Buni hammasini senlar uyushtirgansan, qizing ikkalang. Sen meni boyligimga ega bo'lish uchun qizingni o'g'limni o'rashga qo'ydingmi? Ha? Mana senga pul, tushundingmi? Barakalla, barakalla. Uka, suratingdan it xurkidi-yu, kelib-kelib topgan joying shumi? Ha, qancha ko'rsatgan joylardan nos qilib topganing shumi? Ya qoyili. Barakalla, barakalla, barakalla. Essam yaramga tushibman ekan. Qoyil. O'zi yetib turibdi. Hali meni qizimga til tekkizsangmi? Abdulla. Hayvor. Abdulla, o'zingizni bosing. Dada. Shunday yaxshi insonlarni yerga urishga haqqingiz yo'q. Sen ham onangga tortibsan. Onangni zoti past edi. Ya sen ham mana shunaqa pastkashlarga tush kelibsan. Alam, men pastkashmanmi? Ha? Qancha puling bor? Bir sandiq chiqadimi puling? Bir vagon. 10 vagon. Xo'jayin, sizga asabiylashish mumkin emas. O'sha 10 vagon puling bo'lsa uyinga borganda, pulingni ustiga o'tirib olib, meni gapimni mag'zini yaxshilab chaqib ol. Pastkash odam yugurgani bilan buyuk bo'lmas. Ichki chirangani bilan chiyek bo'lmas. Mana buni mag'zini chaq. Dada, biz ham mana shu qishloqning odamlariga o'xshab, halol, pok yashaganimizda edi. Men shu ahvolga tushmagan bo'lardim, dada. Ey, hammang yo'qol. Yo'qol uyimdan. Yur o'g'lim. Senga bir boy badavlat joydan go'zal qiz topayki, hamma hayratda qolsin. Yo'qol. Mana barzandangni ham olginda uyimdan yo'qol. Hozir hammangni pishalangdan otib tashlayman. Yur uyga. Bo'ldi, o'zingga. Yo'qol. Qo'simga ko'rinma, yo'qol. Dada, bu oxir nima qilganingiz? Ha. Boylarga mumkin ekanda. Puli bor odamlarga mumkin ekanda. Menga o'xshagan g'ariblarni paskal deb hisoblashga. Qibirdim senga o'xshagan boylarga. Men boyman. Meni bolam bor. Qizim bor, orqasidan senga o'xshagan paskashlar keldi. La'nati! Dada, yuzingizni artib oling. To'xta. Labay dada. Yana o'sha ovchini qishlog'iga boribsan-da. Ha dada. Men o'qizga uylanmasam baxtli bo'la olmayman. Rozi bo'ling dada. Rozi bo'ling dadasi. Men ham bir oddiy oilani qiz edim. Xudoga shukr kam bo'lganimiz yo'q. Demak, hammasini hal qilib bo'psilar-da. Mayli. Roziman. Rahmat dada, rahmat. Lekin bolam, men endi u hovliga qaysi yuz bilan boraman? Shuni o'ylayapsanmi? Men uchun boring dada. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat dadajon. Rahmat. Ovchini aytgan gapi hali ham qulog'im ostida jaranglab turibdi.
Lekin bilib qo'y onasi. Mana shu qizni qanday kelin qilgan bo'lsam, shunda yo'qotaman. Nafasiz shamol uchursin. Qo'ying dadasi. O'g'lim. Senga necha marta aytishim kerak? Senga beradigan qizim yo'q, deyapman-ku. Bu safar yolg'iz kelmadim. Dadam bilan keldim. Nima? Assalomu alaykum. Qancha ekan boyligingiz? Hisobiga yetdingizmi? Meni boyligim mana shu o'g'lim. O'tgan gaplarni unutaylik. Keling. Quda bo'laylik. Men siz bilan quda bo'lmayman. Meni borim ham, yo'g'im ham mana shu qizim. Ota, agar kerak bo'lsa tiz cho'kib yalinaman. Men ham qizimni yaxshi ko'raman. Lekin otang qanday qilib insonlarni sevishni o'rgansin? Qanday qilib insonlarni hurmat qilishni o'rgansin? Men ham xohlayman sendek kuyovim bo'lishini Xudodan so'raganman. Lekin men afsus, bu seni otang. Xohlaysizmi? Xohlaysizmi tiz cho'kaman? Faqat mana shu o'g'lim uchun. Meni kechiring. Bizni xatoyimizni deb yoshlarimiz bebaxt bo'lishmasin. Yaratganim kechiruvchi insonlarni sevadi. To'g'ri aytasiz. Yaratgan kechiruvchilarni sevadi. Kechiraman men ham. Roziman. Mana shu o'g'lingiz uchun roziman. Lekin bitta shartim bor. Agar qachonlardir qizim mana shu darvozadan ko'z yosh bilan kiradigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutmang. Meni Abdimergan dedilar. Peshonangizdan o'taman. Va'da beraman. Qiziz ko'z yoshi qilib bu xonadonga qaytib kelmaydi. Faqat bir gapim quloqingizda bo'lsin. Meni ham Sherzod boy dedilar. Omon bo'ling. Rahmat ota. Ishonchingizni oqlaymiz. Rahmat. Ya ona qizim, ha. Ona qizim. Muhabbat
bo'lsin. Parinoyim xurmasan. Bebahoyim durmasan. Lola lolam lolajon. Tanhogina gulmasan. Parinoyim xurmasan. Bebahoyim durmasan. Lola lolam lolajon. Tanhogina gulmasan. چراست گذاریم یو انا این داشت سین بولده وای رحمت یاک دو چراست من سنه بر عمر کفتم ده کتر گولم اکینچ کفتیز ده کم بولده البته سین بوله سن سنه بخلی کلم یور قیناق لرین کرای مز دلغش نما گولم سرگین Senga bo'lsa bas, faqat yig'lama gulim. Parinoyim xurmasan, bebahoyim durmasan. Lola lolam lolajon, tanhogina gulmasan. Parinoyim xurmasan, bebahoyim durmasan. Lola lolam lolajon. Kızım. Vay, assalamu alaikum dede. Ma bana bunu. Çay yap gelin. Hop. Ha. Savcılar gelişken. Kız makul mu? Boladı. Boladı, boladı. Kız yakşı bosa boldu. O da bu çay. Yakşı bosa boldu. Mayladı. yetkazdingiz oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon dilimda aytolmagan Isxorim dunyo dunyo o'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo dilimda aytolmagan isxorim dunyo dunyo o'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo ilohimi o'sha qarib baxtli bo'linglar uvali juvali bo'linglar yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin amin allohu Yor yor aytilmoqda qizingizga otajon yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon
Chiroz, to'xta. Chiroz, men niyat qilganman. Nimani? Uy, qo'yvaring. Chiroz, men seni bir umr, umrimni oxirigacha qo'limda ko'tarib yuraman. Yuring choy ichamiz. Sham yoqib qo'yding. Chillali uyda 40 kun chiroq o'chishi mumkin emas ekan. Shuning uchun sham yoqdim. Alo. Ha, hozir bo'ldim. Oyjon, oling. Baraka toping qizim. Voy, dadangiz qizim. Assalomu alaykum, dadajon. Dadasi. Assalomu alaykum, dadajon. Voy qizim, dadangiz ishlari ozgina og'irroqda. Kayfiyatlari yo'q. O'shaning uchun xafa bo'lmaysiz. Hech qisi yo'q, oyjon. Oyi, bu meni oilam. Yosh oilaga zug'um o'tkazish yaxshi emas. Adovatlari bor ekan, qizda nima ayb? Alloh bizni juft qilib yaratgan. Bizni ayro qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bu katta gunoh. Hattoki u otam bo'lsalar ham. Hamma shartnomalarni yig'ib stolimning ustiga qo'ying. Ertaga kelib qo'l qo'ying. Marhamat. Xo'p. Bismillah. Xo'sh, bilasanmi Shamsiddin? Dunyoning ishlari juda qiziqda. Mana qara. Qiz bola begona uyga kelin bo'lib keladi. Kelinligini birinchi kunini kelin salomdan boshlaydi. Masalan, chiroyli kiyinib, ko'zni qamashtirib, kiyuvni ota-onasiga egilib salom qiladi. Lekin tana egilgani bilan uni g'ururi egilish qiyin bo'lar ekanda. Agar ayrim kelinlar shu g'ururni to'g'ri ishlatganda, qancha oylana saqlanib qolgan bo'lardi. To'g'rimi gapim? To'g'ri. Ha, tushunaman, tushunaman. Qani ketdik. Abdu! Ö, Abdu! Hazır! Hazır, Kıra hazır! Ha, kim? Ye, gel, gel. Kriler. Ha, karavar. Assalamu aleyküm, Abdu ota. Va aleyküm, assalam. Oğlizden haber keluvdi ota. Şunu bir uzizge ayıp koy edip keluvdim da ota. Alaka haber, tinçlik mi? Ha, ota, tinçlik, tinçlik. Oğliz, yaman adamlarga qo'shilib, boshqa davlatlarga o'tib ketgan ekan. Ularni kecha tutib olib kelishgan ekan. Yaqinda hukm o'qilar ekan. O'shandan ogohlantiray deb keldim, ota. Abdu, menga qara. Do'stim, sen ko'p xafa bo'laverma. Diqqat bo'lma. O'g'ling tirik ekan, qaytib keladi. Keladi. Abdu ota, meni ishlarim bor edi.
Mayli, as qoling. Jalil. Labbay. Mayli, boraver. Ketaver. Mayli. Hoy, hojiyan. O'g'lim tirik. O'g'lim tirik ekan. Oyi. Ha. O'g'lingiz keladigan payt bo'ldi shekilli. O'zlarini ko'rsatib, peshvoz chiqib, eshik supurib o'tiribdilar. Mayli, qizim. Mayli. Shular baxtli bo'lsin. Menga qara Guljahon, sen kelib ketadigansan. Issiq sovug'imdan xabar oladigan mana shu kelin bo'ladi. Oyi. Siz ham xizmatingizni qilsin deyman-da, oyi. Bu kishiga faqat er kerak. Ey, qizim, ey. Oyjon, salat qilayotgandim. Tuzini ko'rib beringlar. Beringchi, qizim. Baraka toping, qizim. Baraka toping. Rahmat, oyjon. Zo'r. Opajon, yaxshimi? Sal taxir bo'pti. Mendan so'rasangiz, tuzini solib berardim. Sizni ham to'g'ri tushunish kerak. Sizlarning qishloqingizda bunaqa salatlar qayerdan qilinsin? Oyim qiladigan salatga o'xshamapti. Voy, uzr opajon. Keyingi safar o'xshatarman. Mayli, yoqimli ishtaha. Bu nima deganing, Guljahon? Oyi. Sen o'zi hayotingda salat qilganmisan? Bo'lmasam joyi. Yomon-yomon deb tushirib yotibsan-mi, Astoydil? Qornim ochligi uchun bilmadi-da, oyi. Tarelka qolsin. Ey, assalomu alaykum, opajonim keldilar. Vaalaykum assalom. Keldingmi, bola? Keldingmi? Sizga olib keldim. Ovora bo'lsam, bola. Opajon, qalaysiz? Kechimisiz? Yaxshimisiz? Ha, qachondan beri oyimga qirmizi olma olib keladigan bo'lib qolding? Shundoqqina ko'rim turibdi-yu, kimga olib kelganing? Salomat bo'ling, opajon. Yaxshi ham siz borsiz. Kamchiligimizni to'g'rilab turasiz-da. Shu kesatqa gaplaringiz hech ham qolmadi-da. Ha, nima to'g'ri-da? Gap boshlamasimdan og'zim ko'rma. Bo'ldi qilinglar. Uyat, ha, uyat. Ha, endi bizni qadrimiz yo'q-da. Kela olib qizli bo'lib qoldingiz-da. Opangni gapiga parvo qilma. Pochchang yana ichib ketdi, bolam. Yana ichibdimi? Ha. Shu piyanista jonga tegib ketdi. Mayli, oyijon. Men hozir kiyimimni almashtirib chiqaman. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Xo'p, bolam. Sen ham qachon tinchiysan, bolam? Oyi, o'zim ham charchab ketdim. Charos, yaxshimisan? Bu senga. Voy! Qirmizi olma-ku. Rahmat. Qornim chiqayotgani bilinyaptimi? Sal to'lishgansan.
چراز بیک نظر ونه یقل لر بار ما بار ترمش ارتاقه من تبریک لی من قز فرزندی بودی بایی بوله جانم تبریک لی من اوزه اوزه یخش ما یخش یخش اونو برمرت کرسن بولده ما یو خاضر ممکنم از خیتین خیتین یکی ممکن است. یا هی. ممکن است. اوزیز باس. سیستم مهم خبرم با. ایالیز، آرترلگان یورک پاروگی بلند فرزندی بوده. چی میدم؟ تغرق جریانی جدا آغروت ده. کنکسیه. نماد دین؟ داده. توش ممکن است. دیپ یازلگانه ده. توش ممکن است. کسالی برای کسیگ. نماد دین. خویسنجی چه؟ سیکر آد دست. کیش راست؟ بزنش با خانم بزد بوده حالات باز بازده اچراب ترده. این اساسیسه فرزند یاش تغلده. آنسی ایسی اوزنی یخشی هس کلیپ آنسی یخشی هس کلیپ دیما لیکن من نمانه هس کلیپ کنم داده خمم بیه قرار ترکت داده کچره سیلر نبیر علی بولدینگیز خورسان بولسنگیز چی خورسان بولیم همم اگه جر سال داد دیما سین بگن نسلمزنو آخر تختت دین چون دیما من نسلم سین بلن تمام بولده یند بطن مخلی کوی نبیره مبارک بخون ده مال ساتسنگ عیبنه عیتب سات شونده خلال بولده دیگن گپنی اشتکن مستس دیگه من مین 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 دیه ویرمین کسل خزیدن فایدلنه دیگن اتگه نمه دیشنه وزم یخش برمان داده من شونده باشون آدمدن بلگندم شونن چون سنگه قسم برمیمن دیگندم بز آوچیلرده بر نقل بار یرالنگن اولجاینو اوزین قوی بیباردین ما اندنکین ازابونو اوزین تارتسن اند ازابونو اوزم تارتمن جونه جونه دیدم داده قویسنگیز چی؟ داداسی آخر خما قراب تربت بزگه نبیر علی بولدینگیز خورسن بولسنگیز چی؟ خورسن بولی خورسن من ینده مینن اسلم سین بلن توگیده شونگه خورسن بولی ما بزگه خنده قرشلرنه ینده سینگه کورسه تمن ینده بطن مخلی ماز بطن شخار قولنه بگیز قلب قرائده داده سیزگه بازده بلا بولیب کورنگلر اصلا ده خدا نیم برگن نیمتی در داخر مینه شو آدم در قطقرده کو کلن انگیزه سفرزند خدیه کلده آیه ای مینه اغلم اویلنب اقلی بولیب گتبتی ما اغلم داده اینو گپلرگی اخمیت بیرمه داده ایشون اقا آدم بلسنو لووتی بیانم پاووتی بوچهده من کلم بگرم دن بیرم اونقا گپلن اشتی کلم من جان بولم حالا خمس یخشی بولده بولم نیگه اونقا دیسی زایی دادم تو غرایتی ابتلر نما شمس دن اینده کالگی عمرانه تغمز خاتم بلاند که زده ما آپا بولده خلسنگیز چه نما گی بولده خلرگم من قرچلما یگیتسن سینگه اوغل توغو بیردگی خاتم کری بل جهان آیه دادم یغیب یورگن بایلیگی کمگه خالده قز بالا برانه خسم بولسه اونو یورغ باشقه ای منگه خره سین مخلی بیرمسن بو یرده ایچکلیک ندیب شخردگی تایار اوینی ساتب کشلاکتان اوی آلگن گرماز الکاش ارین بلن یشا بیرمسن کو الگش بوسه یم بالرم آتاسه قزم آیه شونه خاقلی بولسن بار اوزین آیلنگی بارب کل من آیلمنه تنچ کوی بار اوینگی جونه بولده قل بولن بولده گل جخم بولده قل بولده قل بولده شمسده قل بولم اوزینی باس اپا اینه گپی یه تبارقمه یام بولم اپا اینه گپی یه تبارقمه میگه قره اونده گره یورمه بازارگه بارمز قز اینگه چرا هلی کلیک چرا اپ کنمز بولم اوزم نانه جانم یور بولم یور اینده مینه خم قزم بار آنه ایتین چه اون اسمنه نمه قویمز آنه اونگه چرا هلی اسم تاپ قویم من اون اسمنه شکرانه خان قویمز رحمت آنه جان یور
Dadajon, men sutimni ichib bo'ldim. Sizga ham nonushta tayyorlab qo'ydim. Choyingizni ichmasangiz, men sizni qo'yib yubormayman. O'zimni dadajon. Ona qizim bo'ldi. Men nonushtani ishxonada qilaman, xo'p? Sen uyda qilik qiz bo'lib o'tirgan, xo'pmi? Xo'p. O'g'lim. Bor qizim, bora qol. Labay dada. Yana ishga shoshayapsanmi? Kimni deb ishga shoshayapsan? Bolam deb yugurganing shu bitta qizchami? Dada, yana boshladingizmi? Iliging baquvvat. Qo'rqma bolam, hali hammasi oldinda. O'zingni yig'ib ol. Jen, marhamat. Sardor, labbay. Chet eldan investorlar kelyapti. Ularni kutib olish, ziyofatni oliy darajada tashkillashtirish seni bo'yningda. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bu yoqdan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Ziyofatni o'zim zo'r qilib tashkillashtirib qo'yaman. Xudo xolisa mehmonlar mazza qilib dam olishadi. Meni bilasiz-ku. Balosan, balosan. Sen ilonni yog'ini yalab, burgani tandirda pishirasan. Assalomu alaykum, assalom. Investorlar uchun dastur hisoboti tayyor. Mana shu. Rahmat. Dadangiz yaxshimilar? Yaxshilar, rahmat. Sizga salom aytvordilar. Salomat bo'lsinlar. Endi bularni olib kiringlar-da, byudjet hisobotlarini. Shamsiddinning xonasiga olib kiring. Keyin birga ko'rib chiqinglar. Xo'p. Sen yordam ber. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, yangi kotibingiz shu qizmi? Ha, shu qiz. Bilasanmi bu kimning qiziligini? Yo'q. Bu o'zimizning Azamat Hamidovichning qizi. Xudo xolisa, shu qizni Shamsiddinga olib bermoqchiman. Shamsiddinga? Ha. Keliniz bordi shekilli. Qo'y o'shani gapirma. Baribir uni zoti past. Gaplarimni tushundinga? Tushunarli. Ularga ana o'zimizni mehmonxonadan joy buyurtma berib qo'y. Mehmonlar hali uzoq bo'lishadi bu yerda. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Shamsiddin Sherzodovich. Mana bu sizga. Bu deyman to'yga taklifnomami? Ha, o'g'limga to'y boshlab qo'ygandim. Shunga borarsiz-a? Ha, barakalla. Nasib qilsa. O'g'lingiz necha yoshda? O'g'lim 5 yosh. Juda ham yaxshi bola. Hamma umidim shu o'g'limdan. Kichkinam 2 yosh. Yana bir gap, Shamsiddin Sherzodovich. Bilasiz, yolg'iz ayolman. Bolalarimni katta qilyapman. Shunga to'yga ozgina yordam tariqasida mablag' so'ramoqchi edim sizdan. Tushunarli. Demak, ishdan keyin xonamga kirasiz. Hal qilamiz. Rahmat, xo'p, rahmat. Xo'sh. Siz bu yoqni qarayvering. Xo'p. Hey do'stim, qalaysan? Yaxshimisan? Qani berchi nima bu? To'yga taklifnoma. O'g'limiz Yusubekni xatni to'yiga. Ey, qo'y buni. Haliga senga ish bor. Bu yoqqa kel. Menga qara o'rta. Hozir seni bittasi bilan tanishtiraman. Kel bugun bir maza qilaylik. Mana bular biz uchun yaralgan. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum. Mana bu investorlar uchun dastur hisobot edi. O'qib tanishib chiqarkansiz. Yaxshi. Muhabbatxon. Bu yoq tomonda o'zimizning mahsulot. Bu yo tomonda esa import mahsulotlarimiz. Muhabbatxon,
Siz bilan ishlayotganimdan xursandman. Yo'q, aksincha. Men siz bilan ishlayotganimdan xursandman. Siz bu savdo markaziga loyiha ochgansiz. Rahmat. Rahmat. Muhabbatxon, sizlar juda ham tez tanishib oldinglar. Ha, endi. Bugungi ziyofat sendanmi, deyman Shamsiddin? Ziyofat bo'lsa ziyofatda. Sardor, sen bugun kechki joy buyurtirib qo'ygan. Aha, xo'p. Muhabbatxon, kechga hech narsa rejalashtirmang. Xo'p, bo'ladi. Shunaqa gaplar. Assalomu alaykum. Tushunarli. Aytgan hujjatlaringiz tayyor bo'ldi. Muhabbatxon. Biz bergan topshiriqlarni biz o'ylagandan ham ziyoda bajaryapsiz. Rahmat sizga. Rahmat sizga ham. Salomat bo'ling. Bu qizning harakatlaridan aloqalaringiz juda yaxshiga o'xshaydi, do'stim. Endi bu yog'i meni ishim. Hoy. Men bu yerdaman. Atrofingizda zinalar ko'p. Adashib qolmang tag'in. Agar biz birga bo'lsak, hech qachon adashmaymiz. Agar bilsangiz, men shu ko'zlarga maftun bo'ldim. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q, hammasi joyida. Yuring. Hoy. Men bu yerdaman. Atrofingizda zinalar ko'p. Adashib qolmang-da. Aleykum. Yaxshimisiz, oyi? Hozir o'tirib olay.
Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Yana ichib keldingmi? Ha, endi. Ahvolingni qara. Kimlarga o'xshab qolgansan? Kelin bechora ham ham ro'zg'or, ham bola o'rtada. Sarson bu bechora. Kelin bechora? Menchi. Menda nima chora? O'rtoqlarimning oldida o'tira olmay qoldim. Hammasi o'g'lini erkalaydi, suyadi. İçim kuyadı oya, kız bola. Kız bola. Mengesi oğul kerek oğul. Oğul tuğadigan hatın kerek. Menam sen tuğulganingda oğul tuğdum deb quvangandim. Suyungandim. Lekin senga emas. Devorga suyanib yuribman. Ana o kırçangı kanı, kırçangı. Ya? Ana ku oyi. Ov. Yo'qol. Chiq. Hay. Senlar menga umuman kerak emassanlar. Yo'qol. Yo'qol. Qizingni ham olib ket. Oyi. Yo'qol dedim. Oyi, gapiring. Menga kerak emas. Oyi. Aralashmang. Qo'y bor dedim. Nima qilyapsan? Yo'qol. Unaqa qilmang. Oyi, nima qilyapsan? Echingni yo'q bola. Ket. Buna kıkım değil. Buna kıkım değil. Eşin acı. Eşin acı. Oh bola. Eşin acı. Eşin acı. Dada, men qaytib keldim.
ko'p pul topaman deb birovlarning gapiga kirib ketib qolgandim. Lekin ular bizni aldab sotib yubordi. Men xoinni otasiman deb qishloqda bosh ko'tarib yurolmaydigan bo'lib qoldim. Dada, qaddingizni tik tutib mag'rur yuring. Men xoin emasman. Meni hukumat kechirdi. Agar siz kechira olmasangiz, men bu qishloqda yasha olmayman. Seni sog'inganman. Demak, meni o'g'lim xoin emas. Hammaga jar solaman. Meni o'g'lim xoin emas. Ha, meni o'g'lim xoin emas. Ey, meni o'g'lim xoin emas! Ey, eshitapsizlarmi? Meni o'g'lim xoin emas! Jalil, meni o'g'lim qaytib keldi! Jalil, Azim! Jalil, meni o'g'lim qaytib keldi! Jalil, o'g'lim Sodiqjon keldi! Sodiq? Ha! Voy, keyin qara! Keling, keyin qara! Azim, Sodiq keldi! O'g'lim keldi, o'g'lim xoin emas ekan. O'g'lim xoin emas ekan. O'g'limni kechirishdi, o'g'limni kechirishdi, o'g'limni. Sodiq keldi meni. Sodiq. Sodiqjon. Sodiqjon, menga qara. Menga qara. O'rningdan tur. O'rningdan tur, bolam. Keldingmi? Kel. Qani, bir bag'rimga bosay. Abdul. Sodiqjon. Abdul. Menga qara do'stim. Men senga aytganim, baribir o'g'li qaytib keladi deb. Mana, qaytib keldi bolam. Qaytib keldi. Shamsiddin aka. Nima deysan? Akamni ko'rib kelsak degandim. Qaysi akang? Sodiq akamnida keptilar. Birga borib kelamiz degandim. 2 kun bo'pti kelganlariga. Eshitib uyqum kelmayapti. Bormaysan. Ey, bormaysan. O'zi kelsin kerak bo'lsa. Akam, akam deysan, shu paytgacha qayerda edi akang? Kim bo'lsa ham, u meni jigarim. Ey, men uchun, men ham erkakman. Seni kasalingga chidab, o'z tug'ilgan uyimga sig'may ketyapman. Seni kasalingni deb, bo'larim bo'ldi. Egalar yuragim behalovat. Singlingni borib ko'rib keldim. Xohlamading. Mehring yuroqlashdi o'g'lim. Mehring yuroqlashdi.
Sadık. O Sadık. Bana onu al. Oğlum. Hemen eser olur. En muhime, ailede birbirimizden ayırmasın. Berekeli bana. Benim senge yardımlaşamam oğlu. Benim yardımlaşamam. Meni ona kızım keçesi uxlamasdan nima qilyapti? Rasm chizyaptimi? Oho, qani kimlarni chizyapsiz kızım? Qani? Bu oyim, bu siz, bu men. Ha, barakalla. Oyingizni juda chiroyli qilib yuboribsizmi kızım? Chunki oyim chiroyli. Asal kızım. Nega meni qop-qora rangi bo'yab qo'yding kızım? Chunki qo'shnilar sizni ichi qora deb aytishadi. Qizim, nega o'zingni ham qoraga bo'yab qo'yding? Ichi qora odamni bolasi ham ichi qora bo'ladi. Uxlagin, qo'p qizim. Assalomu alaykum. Sizmidingiz? Ha, albatta. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Bugun ko'rinishingiz ancha yaxshi. Dorilaringizni vaqtida ichyapsizmi? Ha. Hozir sizga qo'l qilib qo'yaman. Xo'p. Voy, men bu gullar qurib qopdi-yu. Iltimos, faqat shu gullarga tegmang. Nega bu gullar ancha so'lib qopdi-ku? Bularni tashlab yuborish kerak. Faqat shu gullarni deb ovunib yashayapman. Mabodo meni ko'rgani hech kim kelmadimi? Ha, ertalab tongda xo'jayiningiz pul tashab ketgandilar. Nimaga?
mana shu pulni dori-darmonga ishlatsin deb. O'zlarining vaqtlari yo'q ekan. Mayli, kerak bo'lsam chaqirarsiz. Asal kızım uzunlu, şakar kızım uzunlu. Vay bu. Yine sıkıldı mı kızım? Yok. Pullar yerde sosuluyordu ki. Hiç kısı yok. Hayır kızım. Sağlığın yaşı mı? Bozorga barudum. Ben şu günün aldan bir rak ötüp git almadım. Axir sen gullarni yaxshi ko'rasan ki, to'g'rimi? Ha, anu paketda shirinliklar bor. O'sha shirinlikni ham senga olib keldim. Yeyman dedi. Asal qizim o'zimni. Rahmat dedi. Borgan sari oyinga o'xshab ketyapsan qizim. Iloyim umring o'xshamasin. Chiroyli gullar ekan dedi. Seni o'zingga o'xshaydi qizim. Muhabbat. Xo'p. Bilasanmi? Sen juda ham yaxshi qizsan. Meni najot farishtamsan. Farishta? Ha. Farishtalar yerda bo'lmaydi-ku. Sen qalbim osmonidan uchib kelgan farishtamsan. Qo'ysiz-chi. O'zi rosa fe'li tor odam bo'lsiz. Tor ko'nglingizda osmon nima qilsin? Dard bergan Xudo davosini sendek go'zal qilib yaratib qo'yganini qara. Muhabbat. Labbay. Menga turmushga chiq. Ha, ketyapman. Charos. Men shaharda. Bilaman. Nimani? Hammasidan xabarim bor. Charos. Mening ko'nglim o'sha ayolga tortyapti. Lekin seni roziligingsiz men o'zimdan o'zim keta olmayman. Men roziman. Nima? Meni roziligim biror narsani hal qilib beradimi? Bu ishim yaxshi emas bilaman. Lekin men erkakman. Men roziman. Rostanmi? Esizdami? Birinchi kunda meni ko'tarib yurgansiz qo'lingizda. O'sha kunlarni hech ham unuta olmayman. Iltimos sizdan. Tug'ilgan kunimgacha meni ko'tarib yuring qo'lingizda. Nima? O'shanda rosa bo'laman. Ko'p
Ullama, borrega o'xshab. Nomard. Nima bo'ldi yana? Kiptilarda xalos qildi. Nomard. Yana bir marta oyog'ingni ko'tarsang, oyog'ingdan osaman deganmidim? Bos. Bos. Men seni o'tgan safar ogohlantirgandim. Agar yana bir marta opamga oyog'ingni ko'tarsang, oyog'ingdan osaman degan edim, ha? Qamataman. Qamataman. Hamma senda. Tushundingmi? Nima qilyapsan? Ek, urma. Yarqoningni ol. Qo'yasan. Shur. No, ma. Shur. Shavsadan. Shavsadan. Shur. Shur. Shavsadan. Nima qilyapsan? Shavsadan. Ukazon. Bir shunaqa bo'lib qolsam qo'zg'al. Osma o'ldirib qo'yasan. Sürsəyçi şapsadın. Ayağım ağrıdı. Sürsəyçi. Mahmutsan. No, Martal Kaş. O qoxlandırgəndi mən seni. Qızğın. Boldan düşür. Boldan düşür. Qızğın. Öləksə yem 500 yıl yaşar ikən. Adamzat isə halal pak nərsə yem bar yoğu 70-80 yıl yaşaydı. Adam dək bolib yaşa, ey adam dək bolib. Şapsadın. Seni ham tilin yomon nimadir degandirsan-da. Hech narsa demadim, podaringa lana dedim xolos. Keling bir ko'rsanlar. Voy, dadasi turing. Qoch. Ey. Voy. Turing dadasi. Ey, yo'qol. Ey, maras. Xotin. Meni yaxshi ko'rasan ekan, ha? Ha. Meni ham yaxshi ko'raman. Endi ichmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketdikmi? Ketdik. Assalomu alaykum. Ey, polvon, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Bu kelinoyingni ozgina mazasi yo'q edi. Bolani maktabdan o'zim oldim-da. Ha, yaxshi. Juda shirin bo'pti-da. Ha, ko'z tegmasin. Shams, meni bilasan. Akang qatorida akangman. Shu kunlarda nimagadir o'zgarib qolding. Sezmayapti deb o'ylama. Bilasan, bu boshimdan nimalar o'tmagan. Shams, ichingga yutma, gapir. Bilasan, necha yildan beri senga sodiq ishlab kelyapman. Dardini ichiga yutganlar uzoq yashamaydi. Aka, hozir vaqt emas. Keyinroq gaplashaylik. Senga bir maslahat. Bu senga az qotadi. Odamlarning gapiga tufur. Kim gapirdi sizga? Sizni kimdir xafa qilsa? Mana menga gapiring, xo'pmi? Aytaman. Bo'ldi, aytaman. Xo'p, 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 xo'p. Aka, qani endi meni ham shunday suyanchig'im bo'lsa. Ketdik. Ey, polvon ey. Qani bolajonlar, yura qolinglar. Key yuzingni artaylikchi. Xo'p.
Ha, Jalil Bey. Ne yaptı? Ha, yaxşı mısın? Ha, rahmet. Ha, ne bir aylanı kuzat otursan mı? Ha, bir aylanıp gelirsin. Yaxşı. Neye kadar Jalil? Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi degani rost ekan. To'g'ri. Shuning uchun shu qizing Gulnozni meni o'g'lim Sodiqqa ber. Qanaqasiga Abdu, bilsang, men sho'rlik qizimni yana baxtsiz bo'lishidan qo'rqaman. Ey, uning ustiga ikkita norasida qizi bor. Ey, menga qara Jalil, kerak bo'lsa o'sha ikkita norasida qizingni ham ber menga. Men olaman shularni. Katta bo'lgandan keyin o'zim uzataman. Sen uzatding nimayu, men uzatdim nima? Xo'p. Agar juda ko'nmasang, kelamiz o'zamiz-da. Ne senga nima ham derdi? Bormisan, barakalla. Uni qara bir-biriga yarashganmi? Ha. Buncha chiroyli ekan bu qizcha. Isming nima seni? Sabina. Sabina? Ha. Isming o'zingga o'xshagan juda chiroyli ekan. Yo'l bo'lsin. Qizlarimni bir aylantirib kelmoqchi edim. Sizlar bilan birga borsam bo'ladimi? Bilmadim, mayli. Seni ismi nima? Ilfuza. Ha. Qachongacha qo'rqib yashaymiz? Men mayli. Iflos. Uzr, Sherzod Asadovich. Hayvon! Maraz! Sen kelinimni bir tola sochiga arzimaysan. Sen daqalar harom to'shakka ham arzimaysanlar. Eskilar bejizga aytmagan ekan. Boy bo'lmasa ham mayli. Lekin har bo'lmasin deb eshityapsanmi? Xlos, yo'qol ko'zimdan. Yaramas suyuq oyoq. Ko'rinamak. Butun umr kosamdan ovqat yeb, yana shu kosaga tupurding. Xo'jayin, men... Oqlama o'zingni! Undan ko'ra uyinga borib xotiningdan xabar ol. Xoyna-xoy sen yo'qligingda telegram ochib yarim yalang'och o'zini hammaga ko'z-ko'z qilayotgandir. Yo'qol ko'zimdan. Ikkinchi ko'zimga ko'rinma. Maras. Dada chaqirganmidingiz? O'g'lim, kelindan men uchun kechirim so'ra. Unga aytgan barcha tanayi tuhmatlarimni kechirsin. Xo'p. Kelinim bilan baxtli bo'l. Bor. Bor. Xo'p, kelinning oldiga bor. Nima bo'ldi, xo'jayin? Tez yordam chaqiraymi? Yo'q, kerak emas. Hozir o'tib ketadi.
Dadasi, meni kechiring. Umrim tugab borayotganini o'shanda shifokordan pinxona eshitib qolgan edim. Shuning uchun ham tug'ilgan kunimgacha opchib ko'tarasiz deb shart qo'ygandim. Toki shukrona dadam onamni o'lgunicha yelkasida ko'tarib yurdi deb sizdan ko'ngli qolmasin dedim. Iltimos, unga yaxshi qarang. U sizni juda ham yaxshi ko'radi. Jaros. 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 Seni yerga topshirmayman. Bolam. Yo! Abdu. Esima. Abdu. Jaros. Qizi Jarosni berib qo'yding. Jaros kızım, Jaros. Ey Kuda. Kuda hiç kimi farsandıdan ayırmayın. Bunlardan ayırmayın hiç kimle ey Kuda. Kudunumla aldın. Kızımla almayın beni alsan bu muydu mu? Beni al. Bana ben dayarman, dayarman. Ko'kda burgut qanotini qayirib Polaponin qoya toshda tig'latma Onasin tinch quchog'idan ayirib Hayot go'daklarni asla yig'latma Ko'kda burgut qanotini Qayirim Polaponin qoya toshda tig'latma Onasin tinch quchog'idan ayirib Hayot go'daklarini aslo yig'latma Onasidan ayirma Otasidan ayirma Hayot hatto qushini ham bolasidan ayirma Onasidan